assalomu alaykum bugun sizlar bilan turkli litsey kitobimizda ratsional sonlar mavzusini birinchi testin testini tahlil e, ko'rib chiqamiz hop birinchi testini hozir ko'rib olganingizdan so'ng ikkinchi testi uoy sol tushunarli hop e, darslarimizni jonli emas bir e, marta shunday e, video tarzda o'tib ko'rishga qaror qildim ya'ni qanday chiqarkan agar mana shunday tarzda yoqqan bo'lsa xuddi shu tarzda davom etamiz yo jonli yaxshi edi desangiz jonli tartibda davom etamiz bizga jonlimi yoki uh, offlaynmi xuddi shunaqa yozib olingan tarzdami uh, farqi yo'q o'taveraman tushunarlia ho'p ratsional sonlar haqida o'zi bilish uchun biz sonlar haqida birinchi gaplashganedik uh, turk test ya'ni turk litsey kitobi sonlar mavzusi haqida bugun ratsional songa to'xtalmayman bugun eng ko'p ishlatadigan kasr sonimiz o'shanga to'xtalaman endi kasr soni ham davriy kasrga ko'proq to'xtalamiz chunki oddiy kasrda ko'pchiligimiz bilamiz ya'ni u mahrij keltirish qo'shish uh, ayirish, ko'paytirish bo'lish. i davriy kasr ozgina esdan chiqqan bo'lishi mumkin o'shani keling birsizga takrorlab olamiz demak boshladik Xo'p, davriy kasr biror yoki bir nechta raqamli bir xil tartibda takrorlanaveradigan cheksiz davriy o'nlik kasrlar davriy o'nli kaslar deyiladi masalan mana uch butun ikki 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 bo'lib ketadiku mana shu 2 ni qisqartirib uch butun o'ndan deb yozib qo'ysak bo'ladi ya'ni davr ichida Xo'p, 2 teng 2 davr ichida nol yoki nol butun ikki teng nol butun ikki davr ichida nol tushunarli davr nol bo'lsa farqi yo'q ya'ni o'sha sonni o'zi kelib chiqaveradi o'n butun qirq ikki qirq cheksiz ketgan buni qisqagina qilib ya'ni 42 ni cheksiz yozmasdan qir ikki yozib qo'ysak bo'ladi endi bizda sof davriy kasr degan tushuncha bor sof davriy kasr davriy kasrning davri verguldan keyin darhol boshlanadi ya'ni davr darhol boshlanish kerak mana qarang uch butun davrda ikki nol butun davrda yetti besh butun davrda qirq ikki butun davrda yetti yuz tushunarli ya'ni mana bu ham davriy kasr Mana keling yozib ko'rsataman mana bu ham davriy kasr yetti butun uch to'rt davrda 5. mana bu ham davriy kasr lekin sof davriy emas nega chunki sof davriy bo'lishi uchun mana bu yo'q bo'lishi kerak agar shu 7 butun davrda 5 bo'lganda yoki 7 butun davrda 345 bo'lganda bular sof davriy kasr bo'lardi sof davriy kasr tushunarli o'shaning uchun bular aralash davriy kasr deb ya'ni mana bularga aytiladi sof davriy kasrdan tashqari qolgan hammasi aralash kasr yoki qoidasini o'qisak ham davriy kasrda vergul bilan davr orasida bitta da, yoki bir nechta raqam bo'lsa bular sof davr aralash davriy kasr deyiladi masalan mana ko'rib turganingizdek ko'rdingizmi verguldan keyin srazi davr boshlanmayapti son boshlanib undan keyin davr boshlanyapti mana hammasi shunaqa tipda berilgan bular aralash davriy kasr deyilar ekan sof davriy kasr aralash davriy kasr endi davriy kasr oddiy kasrga aylantirishni ham bir esga tushirib olamiz ho'p cheksiz davriy qasrni da oddiy kasrga aylantirish uchun ikkinchi davrgacha turgan sondan birinchi davrgacha turgan sonni ayirish va ayirmani suratga yozish mahrijga esa davrda nechta raqam bo'lsa shuncha to'qqiz va vergul bilan birinchi davr orasida nechta raqam bo'lsa shuncha nol qo'yish kerak ya'ni bu nima degani e'tibor qarating nol butun davrda oldi to'g'rimi demak birinchi hammasini yozib olamiz hammasi olti edi davrchi nechta raqam bo'sa o'shancha to'qqiz yozamiz to'qiz demak ikkasinikkia qisqartirib qo'yapti uchg qsqartirib qo'yai ikki taqsm uch bo'ldi b misolga qarang besh butun davrda yetti birinchi hammasini yozamiz hammasi besh yuz yetti ayrilgan davrdan tashqaridagi son demak davrdan tashqaridagi desam mana besh demak o'sha şey beshni ayiramiz davr ichida necha raqam bo'lsa o'shancha to'qqiz yoziladi ikkita raqam bu yerda ikkita to'qqiz besh yuz yetti beshda yisak yani besh yuz ikki taqsim to'qson to'qqiz hosil bo'ladi endi mana bunda ham birinchi hammasini yozamiz ikki ming to'qqiz yuz o'n sakkiz mana va davrdan tashqaridagi sonni yozamiz davrdan tashqari mana davrdan tashqari ikki butun to'qson bir bor o'shani yozdik mana ayiryapmiz endi davr ichida nechta raqam bo'lsa o'shancha to'qqiz yozamiz bitta raqamga bitta to'qqiz davr vergul va davr orasida mana vergul va davr orasida nechta raqam bo'lsa o'shancha nol yozamiz 2 ta nol demak buni ayirsak 2627, buni ayirsak 900. endi shunday holatlar keladi davr nol bo'lib qolsa ya'ni o'sha o'ziga teng mana nol davr 9 bo'lib qolsa de birinchi hammasini yozamiz 0 butun bir yuz demaymiz bir deymiz ya'ni vergul tashaoa ayrilgan davrdan tashqarida esa nol un to o'n emas 14. taqsim davr ichida nechta raqam bor bitta to'qqiz yoziladi mana bu yerda ikkita ikkita nol yoziladi demak bu mana shunga teng ekan demak ya? Xo'p, demak endi misollarga o'tamiz turk litseymizni misollariga Xo'p, birinchi misol bera ho'p turklarda bitta narsa bor eslatib o'tay misol uchun bizda uch butun yetti qo'shuv olti butun ikki bu turklarniki biz shuni bunday yozamiz uch butun davrda yetti qo'shuv olti butun davrda ikki ya'ni turklarda ya tepagisiga shunday chiziqcha tortib qo'ygan bu davr hisoblanadi tushunarli teng birinchi davri kas qo'shishdi oddiy kasrga aylantirib olamiz o'ttiz yetti ayr ya'ni hammasidan uchta ayrib to'qqizga bo'lamiz chunki davr ichida işte, bitta raqam bor qo'shuv oltmish ikki ayrilgan 6. taqsim 9. teng o'ttiz yettidan uchni ayirsak o'ttiz to'rt taqsim to'qqiz qo'shilgan oltmish ikkidan oltini ayirsak hop demak 56 olti 9. to'qqiz teng o'ttiz to'rtga ellik oltini qo'shsak to'qson taqsin to'qqiz ya'ni bu 10 ga teng ekan demak birinchi misolimizga mana A javob to'g'ri ekan Xo'p, ikkinchi misolimiz ham davriy kasr ekan hisob kitob qilish eslatib o'taman tepadagisi bu de, yani, a, şuna, buton, davr hisoblanadi ya'ni keling o'zbekcha qilib yozaman shuni nol butun davrda uch o'zbekcha qildim degani buni qavs qo'yib chiqaman taqsim nol butun qirq keling shu nol butun qirq to'rtga o'xshamay qoldi to'qqiz butun qirq to'rtga o'xshab qoldi nol butun davr davr yo'q ekan qirq to'rt qo'shuv nol butun o'n taqsim yuzdan o'n to'qqiz deb o'qilishi kerak lekin o'n to'qqiz desak ham to'g'ri nol butun davrda uch taqsim nol butun qirq teng xoddi demak shu misolni yechishimiz kerak ekan nol butun davrda uch degani 1 taqsim uch degani ya'ni 3 taqsim to'qqiz degani bu 3 taqsim to'qqiz ikkalasidan uch qisqarsa 1 taqsim uch bo'ladi ko'paytirilgan bo'lish degan teskarisi ko'paytirish 44 to'rt taqsim yuzni men yuz taqsim qirq deyman yoki 50 taqsim yigirma yoki ikkalasini ham to'rtga qisqartiradigan bo'lsak yigirma besh taqsim o'n bir keling shuni tushunarli bo'lishi uchun mana bunday yozaman qarang e'tibor qarating qirq to'rt taqsim yuz ikkalasi ham to'rtga qisqarsa o'n bir taqsim yigirma besh bo'ladi bo'lish degani mana shuni teskariga aylantirish ya'ni yigirma besh taqsim o'n birga ko'paytirishimiz kerak yigirma besh taqsim o'n bir qo'shilgan demak o'n to'qqiz taqsim yuz taqsim ho'p endi mahrajni ham xuddi shunaqa qilaman o'n taqsim yuz qo'shuv 1 taqsim uch ko'paytirilgan yigirma taqsim o'n ya'ni nol butun davrda uch degani bir taqsim uch degani i nol butun qirq degani mana 25 besh taqsim o'n bir buni erinmay yozganimni sababi hozir qisqarib ketadi mana bu yerda ham qisqartirsam bo'lardi lekin tushunarliroq bo'lishi uchun mana bu yerda qisqartiryapman chunki mana bu yerda e'tibor qarasangiz 0 butun uch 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 deb tepag chiziqcha qilib qo'ygan bu degani nol butun davrda uch degani chalg'ityaptida de, mana bu bilan mana o'zi bir xil narsa demak ikkalasi ham shunday qisqaradigan bo'lsa bir degan javob qolar ekanemak biz to'g'ri javobimiz ikkinchi nah, misolimizga b javob navbatdagi misolimiz uchinchi e, misol ifodani x ning nechta qiymatda ma'noga ega emas demak ifodani yozaman bir minus ikki taqsim uch minus to'rt taqsim besh minus olti x endi ya'ni 0 ga teng bo'lib qolmashi kerakda ma'noga ega emas degan x teng emas ekan 0 ga endi bitta 0 ga teng emas deb bitta a javob deb qo'yadi ko'pchilik lekin bu xato tushunarli ya'ni buni oxirigacha hisoblash kerak mana 1 minus ikki taqsim uch minus to'rt ik taqsim besh x minus olti ya'ni mana bunga umum mahrij beryapman iktadan 5x bo'ladi va mana bu x ix mahrij yuqori chiqib ketaman 4 x bo'lib teng Xo'p, endi mana shu yerdan bu ham 0 ga teng bo'lmasi kerak ya'ni x teng emas yana hop 6 taqsim ga ekan tushunarli ya? endi yana ixchamlayman teng yana ixchamlaydigan bo'lsam 1 ayrilgan 2 taqsim demak bunga umumy mahrij beraman ya'ni 5x 6 ni beraman ho'p ko'paytirib chiqadigan bo'lsak 15 x 18 4x. 2 to'rt ik ko'paytirilgan endi mana bu maxrajdagimiz esa endi bu yoqqa chiqib ketadi yuqoriga chiqib ketadi natijada 5 x 6 olti qoladi teng bir ayrilgan 10x 12 Tağsam, ikizde, o'n ikki taqsim mahraj soddalashtiramiz o'n besh ikdan o' to'rt aysa 11x k minus o'n sakkiz bu ham 0 ga teng bo'lishi kerak ya'ni x teng emas bundan 18 sakkiz taqsim o'n birga demak mana yerga 18 sakkiz taqsim o'n birni qo'shimcha sifatida yozib qo'yaman demak x ning 3 ta qiymatida mana shu ifoda ma'noga ega emas ekan ya'ni 0 bo'lganda 6 taqsim besh bo'lganda 18 sakkiz taqsim o'n bo'lganda demak biz to'g'ri javobimiz 3-chi misolimizga C javob ekan Xo'p, navbatdagi misolimiz 4-chi misol ekan ya'ni mana shu soni mana shu necha marta katta endi shu yerda harf bergani uchun chalg'ituvchi beryapti qarang misol uchun bitta sonni nazar tutsak sakkiz soni to'rtdan necha marta katta ikki marta deymiz buni qanday topyapmiz sakkizni to'rtga bo'lyapmiz ho'p yoki o'n olti soni ikkidan necha marta katta sakkiz marta qanday topyapmiz o'n oltini ikkiga bo'lyapmiz xuddi shu tartibda xuddi shu tartibda a taqsim b taqsim uch sonimiz ya'ni a taqsim b taqsim uch sonidan necha marta katta desa bu ikkisini bo'lamiz tushunarli bo'lamiz demak tushunarli bo'lganbo'lsa endi ishlaymiz qarang a taqsim uzoqroq kasr ekan b taqsim uch bo'lingan a taqsim b taqsim 3 teng Xo'p, demak birinchisini yozaman mana birinchisini yozib olaman e'tibor qarating shu yerga a bo'lingan b taqsim uch qavs yopaman ya'ni mana bu bo'lish degan. mani kasr chizig'i bizda bo'lish degan. to'g'rimi bo'lingan a taqsim b bo'lingan 3. teng mana katta kasrni bo'lish sifatida olyapman kichkina kasr kasr ko'rinishda turibi bo'lish degani teskarisiga ko'paytirish ya'ni b taqsim uch teskarisi uch taqsim b bo'lingan bunda ham xuddi shunday bo'lish degani teskarisiga ko'paytirish a taqsim b o'zi turadi uchni teskarisi bir taqsim uch tg teng Ten. Ten, demak ko'paytiradigan bo'lsak uch a taqsim b bo'lingan a taqsim uch b teng demak Ten. Ten, like, bo'lish degani boya aytib o'tdik teskarisiga ko'paytirish uch a taqsim b ni ko'paytiraman uch b taqsim a ga demak b bilan b qisqarsa a bilan a qisqarsa uchga uch to'qqiz demak 9 marta katta ekan demak bizga to'rtinchi misolimizga s javob navbatdagi misolimiz beshinchi misol agar mana shu shunga şu, teng bo'lsa deyapti mana shuni toping deyapti hop demak x teng ekan 46 olti taqsim ellik qo'shuv ellik taqsim oltmish qo'shuv 64 to'rt taqsim yetmish bir qo'shuv taqsim sakson teng e'tibor qarating mana mana buni ham mahraji bir xil buni ham mahraji bir xil so'rlayotgan narsani ham mahraji bir xil demak biz suratiga qaraymiz demak so'rlayotgan narsaning surati 5 ekan bunda 46 ekan bunda 6 ekan, bunda 55 ekan bunda 7 ekan, bunda 64 ekan bunda 8 ekan bunda 73 ekan endi bitta savol o'ylantirish kerak bizda ya'ni qirq olti taqsim ellik de. birda nima deb ifodalab olsak besh taqsim ellik bir hosil bo'ladi ya'ni bir minus desak nega chunki bunga ellik bittadan umuman beradigan bo'lsak ellik bir ayrilgan besh taqsim ellik bir bo'ladi demak ellik beshdan beshni ayirsak qirq olti taqsim ellik bir demak yechim topildi Xo'p, qanaqa yechim ekan degan savol tug'ilishi mumkin hali tushunmaganlar uchun e'tibor qarating 46 olti taqsim ellik degani 1 ayrilgan 5 taqsim ellik bir taqsim oltmish degani 1 ayrilgan 6 taqsim ellik bir taqsim yetmish degani 1 ayrilgan 7 taqsim yetmish biraolmish bir edi uzr hop yetmish taqsim sakson degani 1 ayrilgan 8 taqsim sakson tushunarli endi mana shu x teng ekan mana shunga demak mana shularni endi qo'shishimiz kerak ekan qo'shuv mana bu ham qo'shuv mana bu ham qo'shuv demak bu yerda to'rtta bir bor mana sanang bir ikki uch to'rtta demak x teng to'rt ayrilgan besh taqsim ellik bir ayrilgan olti taqsim oltmish bir ayrilgan yetti taqsim yetmish bir ayrilgan sakkiz taqsim sakson bir endi bi, mana shu minusliklarni hammasini bu tomonga qo'shishqiib o'tkazaman demak yoki ikkita tomonni minusga ko'paytirib olaman mana ikkita tomonni minus birga ko'paytiraylik osoni minus birga ko'paytsak nima bo'ladi bu besh taqsim ellik bir pilusda olti taqsim oltmish bir pilusda yetti taqsim yetmish bir pilyusda sakkiz taqsim sakson bir teng ekan Xo'p, demak uh, keyin 4 ham yozib qo'yak, minus 4 bo'ladi chunki plus edi teng ekan minus ga. endi minus to'rtimiz bu tomonga plyus bo'lib o'tib ketadi mana plus bo'ldi. natijada bu 4 minus ga teng ekan ya'ni mana shuni hosil qilamiz demak bizni javobimiz mana shu qiymat 4 minus x orqali ifodalar ifodalay olar ekanmiz demak 4 minus 5-chi misolimizga mana d javobda ko'rinib turibi navbatdagi misolimiz oltinchi misol Demek shartini yozib olaman nol butun davrda besh qo'shilgan nol butun davrda olti qo'shilgan nol butun davrda yetti ko'paytirilgan x mana shu yigga teng ekan keling mana buni hisob kitob qilib olamiz birinchi o'rinda Demek demak qavschini hisob kitob qiladigan bo'lsak besh taqsim to'qqiz ya'ni davriy a oddiy kaslga aylantirib olamiz olti taqsim to'qqiz 9. taqsim ko'paytirilgan ik qavs unutmaylik teng yigrga demak y yi teng ekan qo'shadigan bo'lsak 11 18. ya'ni soratlar qo'shyap beshga olti o'n bir o'n ga yetti o'n sakkiz o'n sakkiz taqsim 2 degani ikkiga teng ikki ko'paytiru ix ya'ni ygrmiz ikki iksga teng ekan bizdan so'rayapti k illus igrek taqsim iks minus yigk nimaga teng deb o'sha yigrikni o'rniga nd ikki ix qo'yaman ik qo'shuv ikki iks taqsim iks minus ikki ik demak minusda 3x ga teng ekan bizminus uch e, x emas uzr minus uchga teng ekan Xo'p, qandaysiga degan savol tug'ilishi mumkin Xo'p, 2x ga x ni qo'shadigan bo'lsa 3x suratimiz mahrajimiz minus x, iks bilan x qisqarib shundan minus uchli hosil bo'lyapti demak biz to'g'ri javobimiz minus uch ya'ni a javob demak 6-chi misolga a javob ekan navbatdagi misolimiz 7-chi misol demak x teng ekan 7-chi misolimizdan 0.13 ga opy teng ekan minusda nol butun bir yuz o'ttiz beshga ze teng ekan minusda nol butun bir sonlar uchun quyidagi tengsilardan qaysi biri to'g'ri deyapti ya'ni biz o'sish tartibi joylashtirishimiz kerak o'sish tartibi o'sish tartibi degani birinchi eng kichkinasi yozilib undan keyin o'rtacha va oxirida eng kattasi yozilibdi endi shu yerdan eng kattasini topib olishimiz kerak mafiy sonlarda eng kichkinasi eng katta hisoblanadi faqat manfiy sonlarda bu yerda eng kichkinasi bu bo'lyapti birinchi o'rinda keyin ikkinchi o'rinda eng kichkinasi bu bo'lyapti musbat son uchun va uchinchisi mana bu ekan demak eng kattasi bu yerda z ekan maksimumi z ekan eng kichkinasi minimum y ekan mana bu x o'rtancha ekan demak bizda de o'sish tartibida joylashtirish uchun birinchi minimum undan keyin o'rtancha undan keyin maksimum joylashtiramiz demak ygrik z. zetdemak to'g'ri javobimiz mana s javob ekan x z. demak yettinchi misolga s javob navbatdagi misolimiz sakkizinchi misol bu ham taqqoslash ekan ya'ni x teng ekan o'n taqsim yettiga hop ygr teng ekan yuz taqsim 77 yetmish yettiga hop zet teng ekan ming taqsim yetti endi bizda kasllar taqqoslashda mahrajlar bir xil bo'lsa surat kattasi katta bo'lardi agar suratlari bir xil bo'lsa mahraj kichkinasi katta bo'lardi men hozir suratlarni bir xil qilaman ho'p bunga yuzni ko'paytiraman bunga o'nni ko'paytiraman natijada x hosil bo'ladi ming taqsim yetti yuz hop y hosil bo'ladi ming taqsim yetti yuz yetmish zet hosil bo'ladi ming taqsim yetti yuz yetmish yetti tushunarli maktabda ko'pincha bizda uh, mahrajni bir xil qilib keyin taqqoslab o'rgatiladi orga asosan i e, biz teskarisini qilyapmiz ya'ni mana suratlari bir xil ming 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 endi mahraji qaysi birini kichkina bo'lsa o'sha katta bo'ladi mana yetti yuz ekan buni mahraji buniki yetti yuz yetmish ekan buniki yetti yuz yetmish yetti ekan demak eng kichkina mahraj yetti yuz o'shaning uchun x eng katta maksimum yana qaytaraman agar surat bir xil bo'lib maxraji kichkinasi kaslla taqqoslashda maxraji kichkinasi katta bo'ladi demak mana bu o'rtacha ekan mana bu minimum ekan bizga boyagidey o'cish uj tartib joylashtirish so'rayapti demak eng kichkinasi z undan keyin y undan keyin eng kattasi x z y x ekan demak biz to'g'ri javobimiz mana z y x b javob demak sakkizinchi misolga b javob ekan navbatdagi misolimiz to'qqizinchi misol ya'ni yig'indini deyapti. demak yig'indimiz 1 qo'shuv bir taqsim ikki ko'paytirilgan 1 qo'shuv bir taqsim uch ko'paytirilgan va hokazo ko'paytirilgan 1 qo'shuv bir taqsim ikki n teng Xo'p, har bir qavisni qo'shib chiqaman qarang birga 1 taqsim ikkini qo'shsak 3 taqsim ikki bo'ladi ko'paytirilgan 4 taqsim uch ko'paytirlgan keyin mana buni ham qo'shamiz 1 qo'shuv bir taqsim to'rtni ham besh taqsim 4 ko'paytirilgan va hokazo 2 n plyus bir taqsim ikki n teng endi shu yerda qisqarishga e'tibor bering 3 bilan 3 qisqardi ya'ni mana bunday qisqarish natijasi ketyapti mana mana shunday ketsa demak mana bu 2n ham qisqaradi shunda 2 bilan 2 m plyus bir qolar ekan demak biz to'g'ri javobimiz 2 n plus bir taqsim ikkiga teng ekan demak to'g'ri javobimiz mana ko'rib turganingizdek to'qqizinchi misolimizga d javob ikkin plyus bir taqsim ikki navbatdagi misolimiz 10 misol demak mana shu x bo'lsa x ni toping deyapti demak shartni yozib olaman 1 qo'shuv 1 qo'shuv demak, taqsimi ham bor ekan 5 1 qo'shuv 5 cheksiz ketgan teng ekan x ga. mana yerda 5 ham bor ekan endi qarang mana bu umumiy holatda hammasi x ga teng bo'lsa mana buni ham ya'ni surat qismdagini ham x deb olib ketishimizga haqqimiz bor chunki ikkalasi bir xil narsada mana bu bilan mana bu umumiy holatdagi narsa bu bir xil narsa o'shaning şey uchun haqqimiz bor x deyishga bir qo'shuv x taqsim besh teng ekan ikga demak um ajbeshtadan i bittadan i beshtadan demak besh qo'shuv x besh taqsim besh qo'shuv x taqsim besh teng ekan besh k taqsim besh endi beshlarni yuboraman natijada 5 qo'shuv x teng besh x bo'ladi Xo'p, demak 4 x teng ekan 5 ga, x teng ekan 5 taqsim ga. demak xni qiymati 5 taqsim ga teng ekan to'g'ri javobimiz mana a javob o'ninchi misolga a javob <laughs> ekan navbatdagi misolimiz 11 birinchi misol demak bizga beryapti bu davriy kasr emas chunki tepasida chiziqchasi yo'q a butun b s qo'shuv b butun s a qo'shilgan s butun a b taqsim nol butun a a a qo'shuv nol butun uchta b xullas qo'shuv nol butun uchta s teng ho'p <coughs> mana shu o'nli kasrda biz oddiy kasrga ya'ni a b s taqsim yuz chunki buni o'qiis a butun yuzdan b s bo'ladi o'shaning uchun mahriz basa, a, yuz qo'shuv b s a taqsim yuz qo'shuv s a b taqsim yuz mana bu a b s b s a s a b bu, bular bu, uch xonali son tushunarlia o'tgandik buni taqsim ho'p demak a a a taqsim to'qqiz yuz dok, ming bo'larekan uzr to'qqiz yuz to'qson deban <göz> demak ba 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 taqsim ming qo'shuv s s s taqsim ming mana yozib oldik endi <coughs> mana shu yerda a, a b sni biz o'rgangandik ya'ni uch xonali son a basa, b s b s a ham uch xonali son sa b ham uch xonali so mana shu uchxonali sonlarni yoy yoy yoyib yuborishni o'rgangandik o'sha yoyib yuborishdan birdaniga yoyaman e'tibor qarating 100 a qo'shilgan 10 b qo'shuv s qo'shuv xuddi shunday b sni ham yoyaman yuz b qo'shuv o'n C. qo'shuv a xuddi shunday s abni ham yoyaman 100 C. qo'shuv o'n a qo'shuv b xullas mana shunday taqsim ming keling birinchi suratini hisoblab olamiz taqsim yuz ekan min emas uzr demak suratini hisoblab olamiz tengni uzirib turamiz ungacha endi qarang e'tibor qarating yuz a, -a ani qo'shsak bir yuz bir a bo'ladi o'n ani qo'yssak bir yuz o'n bir a bo'ladi plus, b ham xuddi shunday bir yuz o'n bir b s ham xuddi shunday bir yuz o'n bir s tushunarli demak mana buni o'chiramano demak suratimiz bizda teng ekan bir yuz o'n bir chiqarib tashlasam hammasidan a plyus bus s keling pastda yozaylik mayli demak bir yuz o'n bir a plus b plus c. 100. Yani üçte a, üçte b, üçte s taqsim yuz bu surat ko'paytirilgan 1000 taqsim bo'ladi mahrajimiz ham xuddi shunaqa bo'ladi ya'ni mana 3 ta a 3 ta b 3 ta c bular uch xonali son o'sha uch işte xonali sonlar bu degan 111 yuz ko'paytiruv a 111 yuz ko'paytiruv b 111 yuz o'n ko'paytiruv s buni oldingi darslarda o'tganmiz demak 111 chiqaradigan bo'lsak bunda ham xuddi shunday narsa qoladi ya'ni a qo'shuv b qo'shuv s demak e, bular qisqaradi 111 ham qisqarar ekan 100 bilan 1000 ham qisqarar ekan natijada bizda 10 degan javob qolar ekan demak biz to'g'ri javobimiz 10, ya'ni 11 misolga b javob navbatdagi misolimiz 12 misol bizga beryapti 2 y x soni bilan x ko'paytiru yrik soni o'zaro tup ekan bizda yani yana bitta shart bergan ekan ikki taqsim x bir taqsim ygrk teng ekan 19 to'qqiz taqsim oltmishga bo'lsa deyapti ikni qiymatini toping ho'p keling mana berib ko'ramiz 2y minus ya'ni bunga y beryapman bunga x beryapman taqsim k ygrk teng ekan 19 to'qqiz taqsim endi shu yerda bizda 19 to'qqiz olmish 2 y minus iks taqsim iks ygek o'n to'qqiz taqsim ikkalasi o'zaro tup ekan demak men yozib olishim mumkin ekan 2 y minus xni teng 19 o'n to'qqizga k 60 ga teng deb sistema qilib ishlaymiz Xo'p, sistemamiz kvadrat tenglov bo'lib ketadi agar ishlaydigan bo'lsak o'shaning uchun o'rniga qo'yish usulidan foydalanib topishga harakat qilamiz demak xo'p, ko'paytmamiz. qachon 60 bo'ladi Xo'p, y teng qandaydir 10 desak 10 bo'lmay qolarkan o'n 15 desak x teng 4 desak misol uchun ho'p 15 o'n beshga 30, o'ttiz o'ttizdan to'rtni bersak demak yemay qolar ekan boshqa sonni o'ylab topamiz ho'p yigrikta teng o'n ikki desak x teng 5 bo'lsin Xop, endi o'rniga qo'yib ko'ramiz ikkini 12 ikkiga ko'paytiramiz yigirma to'rt yigirma to'rtdan beshni yersak o'n otuz, to'qqiz o'n 5 ga ko'paytirsak ham olmish to'g'ri demak o'rniga qo'yish usulidan foydalandik demak ga teng ekan 5 ga o'sha x so'rayapti to'g'ri javobimiz b javob 12 ga b javob tenglama sistemasini keyinchalik ham o'rganib ketamiz agar o'tmagan bo'lsangiz o'tgan bo'lsangiz idea beraman mana yerda x topib olasiz x teng 19 2 ikki y minus o'n to'qqiz bo'ladi ikki ygrk minus o'n bo'ladi va o'sha ikki yrk minus o'n to'qqizni mana mana yerda ixi o'rniga qo'yib kvadrat tenglama hosil bo'lib o'sha kvadrat tenglama ishlab qo'yasiz baribir o'shanda ham mana shu ikkita javob chiqadi demak z to'g'ri javobimiz o'n ikkiga b javob ekan navbatdagi misolimiz o'n uchinchi misol mana shu bog'lanishda işte, yigrkning qiymati nechchi bo'lsa x haqiqiy son bo'lmaydi deyapti ho'p demak yozib olaman shartda e'tibor qarating x y qo'shuv uch i minus o'n ikki ygrk qo'shuv to'rt teng nol demak iksni topaman mana shu yerdan demak bu ikkalasida x bor ekan chiqaribyuborsam y qo'shuv bir y qo'shuv uch qolar ekan biramiz uzr teng ekan to'rt o'n ikki yigrik minus to'rtga ya'ni mana man bu ikkalasini nolga o'tkazib yubordim qarama qarshi chora bilan xo'p shu yerdan ik topadigan bo'lsam o'n ikki y minus to'rt taqsim y plus uch endi savolni qaytadan o'qiyman y ning qanday qiymatida qiymati necha bo'lsa x haqiqiy son bo'lmaydi agar mahrajimiz nolga teng bo'lsa bu haqiqiy son bo'lmay qoladi ya'ni y plyus uch teng nol bo'lganda ya'ni y teng minus uch bo'lganda haqiqiy son x mavjudemas bo'lib qoladi demak javob minus uch o'n uchinchi misolga a javob navbatdagi misolimiz o'n to'rtinchi misol qiymati uch taqsim to'rt bo'lgan bir kasrning demak qandaydir kasr bor a taqsim b o'sha uch taqsim to'rtga teng ekan qiymat degani kasrni surat to'rttaga kamaytirilib demak suratni to'rttaga kamaytiramiz to'rttaga kamaytir degani to'rtdan ayir degan mahraj sakkiztaga orttirlsa b plyus sakkiz kasrni qiymati bir taqsim ikki bo'lib qolar ekan berilgan kasrni mahraji suratdan necha birlik katta demak bizda a bilan bni topi olish kerak birinchi o'rinda ho'p proporsiyadan foydalanamiz si ya'ni buni buni ko'paytmasi buni buni ko'paytmasiga teng o'shanda demak 2 a minus sakkiz teng b 8 sakkizga demak 2 a minus b 16 o'n oltiga xuddi shunday mana bunda ham proporsiya qilib olaman demak to'rt a teng ekan uch b ga demak bu yerdan ani topadigan bo'lsam uch 4 to'rt b ekan endi mana bu yerdagi ani o'rniga mana shuni qo'yaman ya'ni 3 taqsim to'rt b ni ikki ko'paytirilgan 3 taqsim to'rt b minus b teng o'n olti demak bundan ikki bilan ikki qisqaradigan bo'lsa maxrajda ikki qoladi shundan keyin u mahraj ikki berioman uch b minus ikki b taqsim ikki teng o'n olti bo'ladi demak bundan hosil qilamiz b teng ikki buyoqqa ko'paytiri o'ttiz ikki demak bu o'ttiz ikkiga teng ekan a ni topish uchun esa uch taqsim to'rtni o'ttiz ikkiga ko'paytiramiz ya'ni bu bilan bu qisqarsa sakkiztadan bo'lar ekan yigirma to'rtga endi bizda berilgan kasrni maxraji suratda necha birlik katta demak maxrajdan suratini ayiramiz o'ttiz ikkini yigirma to'rt amiz ya'ni 8 sek birlikka katta ekan demak to'g'ri javobimiz 14 to'rtinchi misolga e javob ekan 15 beshinchi masala ya'ni masala ekan bu avtobusdagi ayollar sonining barcha yo'lovchilar soniga nisbati yani, keling uh, demak avtobusda erkak ayol bor ekan bo'ldi demak barchasi x plus ygrik bo'lsin ayollar bu yerdan x bo'lsin erkaklar bu yerdan yri bo'lsin endi savol aytyapti ayollar sonini ya'ni x ni barchasiga nisbati demak barchasi degani ayollarga erkaklar qo'shilmas degan. teng uch taqsim o'n avtobusda ta erkak va 5 ta ayol chiqqandan so'ng barcha yo'lovchilar soni 40 qirqtaga yetdi demak avtobusga avtobusda o'zi x plyus yigrik edi erkakka ham beshta qo'shilyapti ayol kishiga ham beshta qo'shilyapti natija qirqtaga yetyapti va mana shu ikkalasini sistema qilib x bilan y topish kerak ekan o'zi y topish kerak ekan chunki erkaklar so'ragan ekan ho'p demak bu yerdan x plyus y teng bo'ladi o'ttizga chunki beshga beshni qo'shsak o'n o'n buyoqqa ayrishib o'tsa o'ttiz bo'ladi endi mana buni o'rniga o'ttiz qo'yaman mana buni o'rniga o'ttiz qo'yadigan bo'lsam natijani mana bu yerga yozaman qarang x taqsim o'ttiz teng uch tanqsim o'n Demek x demk kni topadigan bo'lsam uch taqsim o'nni o'ttizga ko'paytiraman 3 uchtadan hmm. 3 uchga ko'paytirsa 9 yani ik teng ekan to'qqizga bu ayollar soni ayollar soni to'qqizta bo'lsa demak jamisi hmm. bizda o'ttizta edi demak erkaklar soni yigirma bitta bo'ladi demak bizda so'ralgan savol yigirma bir ekan demak to'g'ri javobimiz mana ko'rib turganingizdek s javob o'n oltinchi masala bir muhandis maoshining bir taqsim ikki qismini ro'zg'orga qolganni bir taqsim uch qismini boshqa ishlarga xarajat qildi so'ng yana 300 yuz so'm ortib qolgani ma'lum bo'lsa uni maoshi nechi so'm ekanligini hisoblang endi har doim masala ishlayotganda birinchi o'rinda shartini to'g'ri tushunish demak muhandis ik so'm oylik olsin ikki so'm oylik olsin endi muhandisning bir taqsim ikki qismi ro'zg'orga ketdi demak ro'zg'orga bir taqsim ikki qismi ya'ni bir taqsim ikki ks bo'ladi qolganining bir taqsim uch qismi qancha qoldi qolgani qancha ya'ni ik taqsim ikki chunki o'zi ikki so'm olsa bir taqsim ikki qismi ishlatsa yana bir taqsim ikki qismi qoladia ik taqsim ikki mana shuning bir taqsim uch qismi bizda uh, demak ik taqsim oltiga teng ekan demak bu boshqa xarajatlarga ishlatgani bizda x taqsim olti ekan endi buni o'chiraman buni yozib olishingiz mumkin videoni to'xtatib Xo'p, va 300 so'm ortib qolyapti demak mana shundan keyin 300 ortib qolyapti demak ortib qolgan pulni qanday topamiz Xo'p, o'ylaymiz qarang tushuntiraman x so'm oylik oladi x taqsim ikki qismini ishlatdi ya'ni x taqsim ikki so'mni ishlatdi x taqsim olti so'mni ishlatdi qancha qolgani topish uchun o'sha ixdan ayirishim kerak x taqsim ikkini ayirishim kerak x taqsim oltini bu qancha qolgan summasi ya'ni bizda 300. yuz xo'p umum mahraj beraman bunga oltitadan bunga uchtadan demak olti k minus uch x minus k taqsim olti teng ekan uch yuzga demak olti iksdan uch kni ayirsak uch ix qoladi x kdan k ayirsak ikki k qoladi ya'ni mana bu ikki ikga teng o'sha 2 bilan bu 6x olti qisqaradigan bo'lsa ik taqsim uch teng uch yuz bo'ladi bundan iks topadigan bo'lsak 900 ekan demak bizda muhandisni maosh x so'm edi biz o'sha x so'mni topdik demak 900 so'm olar ekan muhandis Demak, to'g'ri javobimiz b javob 16-chi misolga b ekan navbatdagi misolimiz 17-chi misol a so'm 8 kishiga tarqatilishi kerak edi bu pul 6 kishiga tarqatildi har bir kishiga tushgan pul nechi a so'mga ko'payadi Xo'p, dastlab tasavvur qiling dastlab a 8 sakkizga berish kerak demak a taqsim sakkiz bo'lar ekan lekin bizda bu pul 6 kishiga tarqatilgan ekan demak mana shu pul ikkinchi holda ya'ni ikkinchi holatda de. demak o'sha a son pulimiz 6 kishiga tarqaldi har bir kishiga tushgan pul necha a so'mga ko'payadi qaytaraman har bir kishiga tushgan pul necha a so'mga ko'payadi deb savol beradi demak dastlab a taqsim qitadan tushardi undan keyin a taqsim oltitadan tushyapti demak qanchaga ko'payganini topish uchun a taqsim sakkizdan a taqsim oltini ayirishimiz kerak demak beramiz hop bunga oltitadan bunga sakkiztadan hozir teskarisini yozib qo'ydik nimaga chunki sakkizta bo'lishgandan oltita bo'lishgan ko'p tushardida pul nisbat o'shaning şey uchun teskarisini yozib qo'ydik mana demak emas a taqsim olti ayrilgan a taqsim sakkiz endi to'g'ri bo'ldi bu. chunki bitta pulni puldi sakkiz kishi bo'lgandan ko'ra olti kishi bo'lgan yaxshiroq nimaga chunki ko'proqdan tushadi u mahrij beramiz sakkiztadan oltitadan natijada sakkiz a taqsim qirq sakkiz ayrilgan olti a taqsim qirq sakkiz sakkiz adan oltini ayiradigan bo'lsa ikki a taqsim qirq sakkiz emak ikalasini ikkiga qisqartirgan o's a taqsim yigirma demak 1 taqsim yigirma so'm ko'proq tushar ekan demak mana to'g'ri javobimiz o'n yettinchi misolga a javob navbatdagi misolimiz 18 sakkizinchi misol ya'ni masala ekan birinchi o'rinda masalani 2-3 marta o'qib shartini to'g'ri tushunib qisqa shart yozib undan keyin tenglama tuzishsa har qanday masala to'g'ri ishlanadi sotuvchi a dona tuxumning har biridan 50 tiyindan foyda bilan jami p tiyinga sotmoqchi bo'ldi keling shu yergacha uh, bir qisqa shart tuzib olamiz demak tuxumlar tuxumlar soni tuxumlar sonimiz A ekan A ta. demak uh, har bir tuxumga har bir tuxumga qo'ygan summa, ya'ni mablag' har bir mablag' tuxumga qo'yilgan mablag' bu demak ellik tiyin ekan tiyin endi shunda bizda sotyapti p so'mga sotyapti hammasini endi sotayotganda bizga olgan narxi ham kerak olgan narxi x bo'lsin keling mana shundan bir tuzib olamiz ya'ni pani p so'mga sotgan bo'lsa ata tuxumni demak olgan narxi x edi o'shanga 50 tin foyda bilan sotyapti ya'ni ellik plyus Xo'p, agar yigirmata tuxum sinsa deyapti de, ko'zlangan maqsadga erish uchun u qolgan tuxumga har biri tuxumning narxini necha so'm tengga orttirish kerak deyapti Necha tiyin ekan so'mdey o'rganib qolibman demak o'sha p foydani olishimiz uchun p foydani olish uchun endi 20 ta tuxum sinyapti o'sha x pilus ellik plus yana t qo'shilishi kerak ya'ni mana shu qo'shilgan t ni so'rayapti chunki 50 tiyin emas endi foyda undan ko'proq bo'lishi kerak lekin summa bir xil bo'ladi tushunarli mana o'qiyman ko'zlangan maqsadga erishish uh, uchun u qolgan har bir tuxumning narxini necha tiyinga orttirishi kerak demak 50 plyus t tiyinga orttirishi kerak ya'ni t tiyinga orttirish kerak endi mana shu ikkalasini sistemai ishlab ko'raman ho'p bundan ks topaman birinchisidan keling alohida ochaman p teng a ko'paytirilgan x plyus ellik demak bundan x topaman x plus ellik teng ekan p taqsim a ga demak bundan x teng ekan p taqsim a minus ga. x topa oldik endi ikkinchisi uchun p teng bo'lish kerak xuddi shu foyda faqat 20 ta tuxum singan ekan ko'paytirilgan x plus ellik plus t endi keling shuni shu joyda t ni topaman t teng demak p taqsim a minus yigirma bo'ladi ayrilgan x ayrilgan 50 bo'ladi hop t teng ekan demak p taqsim a minus yigirma minus d xop ikni o'rniga auni qo'yamiz p taqsim a plus ellik minus ellik teng endi bu yerda 50 bilan 50 qisqaradi natijada yangi list ochadigan bo'lsak t teng ekan demak oldingi listga qaytaraman um ar berishimiz kerak ya'ni, yani bunga a tadan, bunga a minus tadan. shunda bizda hosil bo'lar ekan a p minusda p taqsim adashmasam demak p ko'paytirlgan 20 ekan p ko'paytirilgan a minus 20 taqsim a ko'paytiru a minus 20 ya'ni bu umumiy maxrij teng soddalashtirib chiqamiz a p minus a p plyus yigirma p taqsim a ko'paytirilgan a minus yigirma teng ekan demak ap bilan a qisqarsa bizda yigirma p taqsim a ko'paytirilgan a minus yigirma tiyindan sotish kerak ekan demak biz to'g'ri javobimiz ho'p yigirma p taqsim a a aminus yigirma hmm, demak bu yerda hozir unaqa javob yo'q ekan ho'p keling uh, oldingi ishlagan holatimni ko'ramiz ya'ni xuddi shu misolda abituriyentlik vaqtimda ishlaganlarni hammasini yozib qo'yganman nima qilgan ekanman balki xatosi bordir ho'p demak abituriyentlik vaqtim daftarimda mana bunaqa ishlangan ekan keling shuni yozaman koират qilib mana bu yerda yangi list ochib xuddi shu shart hop abiturenlik vaqtim mana nars man. man. bu narsani amalga oshirgan ekanman p teng degan ekanman endi bu xato menimcha a ko'paytiru ellikka ho'p p teng degan ekanman x ko'paytiru a minus yigirmaga endi uh, mana shu x topgan ekanman men x teng ekan p taqsim a minus yigirma deb yozib qo'ygan ekanman ho'p undan keyin bizga y teng degan ekanman pastdan 20x ga, endi 20x menimcha 20 ta tuxum narxi bo'lsa kerak demak yigirma p taqsim a minus yigirma mana shunday deb d javobi belilankan abtr vaqtim demak hozir mana shuni tekshirib chiqamiz hop sotuvchi a dona tuxumni har birini 50 tiyindan foyda bilan jami p tiyinga sotmoqchi bo'ldi endi o'sha jami so'zni olib tashlaydigan bo'lsak 50 tiyin foyda bilan p tiyinga sotdi desak mana bu to'g'ri edi agar 20 ta tuxum sinsa ko'zlangan maqsadga erish uchun u qolgan har bir tuxumni narxini necha tiyinga orttirish kerak ya'ni qolgan tuxum a minus yigirma o'shani qandaydir x so'mdan sotsa mana shu p kelib chiqishi kerak ekan demak ikni topibsak bu yerdan p taqsim yigirma buni to'g'ri qilgan ekanman demak bu to'g'ri ho'p demak ygr teng deyapman ekan ya'ni u qolgan har bir tuxumni mana bu bitta tuxumni narxi edi bitta tuxumni emas abo'ldi demak bu yerdan x so'mga sotadiku o'sha yigirmata tuxum o'shani narxi ekan endi yr teng ya'ni qolgan narxi yigirma i deb yozgan ekanman yigirma p taqsim aminus yigirma menimcha bu abt vaqtida ishlaganim xato bo'lsa kerak xato balki uni shartda xatolik bor lekin biz haqiqiy ishlaganimiz mana bu javob chiqdi Demek mana shu javobni olib ketsak bo'ladi hop agar mana shu misolga kimda izoh bo'lsa bemalol kommentariyada qoldirish mumkin ya'ni ishlanish usuliga agar kimda ishlanish usuli bo'lsa yana tashlab yuborsin chunki yo shartda xatolik bor yo biz bitta joyda adashdik chunki odam mukammal emas ho'p o'n to'qqizinchi misol ya'ni navbatdagisol o'n to'qqiz aka besh taqsim o'n bir olti taqsim o'n uch o'n besh taqsim o'n to'qqiz sonlarni bo'linganda bo'linma mana shu chiqadigan eng kichik natura sonni toping ya'ni ani besh taqsim o'n birga bo'lishi kerak ekan xuddi shunday bni ham beshdan emas ekan uzr uzr demak ani olti taqsim o'n uchga bo'lishi kerak bir xil songa deyapti ekan o'sha ani o'n besh taqsim o'n to'qqizga bo'lishi kerak bo'lish degani teskarisiga endi mana shu qisqarish kerak ya'ni mana besh 6, 15. a sonimiz mana shular bilan qisqarish kerak buning uchun mana shularda eng kichik umumiy karallisini topamiz ya'ni qaysi sonniki 5 6 oltinikini 15 beshnikini demak eng kichik umumiy karrallisi <laughs> unda 30 bo'ladi demak biz to'g'ri javobimiz 30, ya'ni mana b javob 19 to'qqizinchi misolga b javob yigirmanchi misol mana shu tengsizlik qanotlantiruvchi e işte nechta turli butun son bor deyapti. 1 bir taqsim ikkidan Kere, taksim, kere, taksim, taksim, kere, taksim, kere, taksim, katta bo'lishi kerak n taqsim yigirma to'rt kichkina bo'lishi kerak uch taqsim to'rt umu berib beromiz o'n ikki taqsim yigirma to'rt kichkina bo'lishi kerak n taqsim yigirma to'rt bundan kichkina bo'lishi kerak demak oltitadan ko'paytirsak o'n sakkiz taqsim yigirma to'rt mahrajlar ta o'n ikkidan katta n ekan kichkina ekan o'n sakkizdan demak n teng ekan bunda o'n birga o'n bir uzr o'n uchga o'n to'rt o'n besh 16, 17 ga demak jami 5 ta ekan de to'g'ri javobimiz ta, ya'ni a javob shu bilan bugungi a, turk yani, test tahlilimiz o'z yakuniga yetdi ya'ni ratsional sonlar mavzusini test bir tahlili o'z yakuniga yetdi hop bizni hamkorlarimiz hamkor Temichim telegram kanali farruh youtube kanali hamda gulnoza kutubxonasi telegram kanallari hisoblanadi sizlar bilan faktoral onlayn va offlayn ta'lim markazi asoschisi farrux odilov bo'ldi e'tiboriz uchun rahmat